Kela qilmay uxlab yotdi buning. A, bu lunatik-ku, kechqurun tushida u ishlarni qilib chiqqan, shunga charchab qolgan. Tushida ish qilib chiqqan. Qo'rqmang, oyi, tushiga sikiryapsiz-da, shunga kelin salom qilyapti. Soat 2dami? Tushlasam, ananas nima qilyapti? Qayerda uryapsizlar? Uzr, oyijon, tushimda ananas tishlayotgandim. Ovcharkami, nima balo? Endi nima qilyapti bu? Tushida kuchuklardan qochyapti. Tishlab olmasa bo'ldi ish qilib. Bugun tushiga nima kirdi? Tushimda bo'ri bo'lib qolman, qo'ylarni g'ajib yeb tashladim. Bolam, qo'yimizni bo'ri yeb ketibdi. Zebo, san rostdan qo'ylarni g'ajibsan. Ehehehey! Mana baqiring. Baqir. Ha, bugun tushlariga uy ishlari kiribdimi deyman-da. Zo'ra. Kirlarni ham top toza qilib yuvyapti. Mana shuni dog'ini ketkazolmovdim. Nimada yuvyapti ekan, a? Ha, bu Bavida yuvadi-da. Buchi Germaniya mahsuloti. Allergiya bermaydi. Xiriyamchi boshni og'ritmaydi. Maza qilib ishlatsangiz bo'ladi. Ushlang. Mana qarang, qo'liga ham hech nima qilmagan. Zo'r ekanda. Da. Oyi, anu lunatik tomda yuribdi, qarang. E, qo'liga supurgini ber, bir yo'la tomni supurib chiqsin. E, rostdan. Nimaga tomdan o'zingni tashlading? Tushimda uchar supurgi topib oldim. Minib uchdim. U yog'ini eslolmayman. Supurgini tomni shipirsin deb berdim. Olib uchib ko'rishini qaydan bilay? Llévate, actívate.